Katta variantdan so'ragan akalarimiz, xudo xohlasa, qo'zin narxida bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'yasiz. Qo'ylarni zo'rlardan chiqqan, bundaqa suyali suyali variantlardan chiqqan. O'ta kattalar chiqqanlar, yo'masa bundaqa легендарный sidan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilar. Azamjon, menga bundaqa оптом joyidan yemga tayyor qisir so'llardan chiqaring, ko'proq ko'proq variantidan bo'lsin degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar, xudo xohlasa, nima deydi, videoyimizda kanalimizda yangilar obuna bo'lgan, nima deydi, obuna bo'lib, layklarni bosib, qo'llab quvvatlab tursalar, akalar, xudo xohlasa, mana bunaqa yemga tayyor qisir so'liqni o'ta katta bundaqa suyali suyali variantlardan keyin, akalar, xudo xohlasa, hafta kuniga bugun shayshanba, 2025 yil 1 iyul. Akalar, xudo xohlasa, videoni oxiricha ko'ring. Xudo xohlasa, mana bunaqa birinchi qo'l arzon, xudo xohlasa, оптом joylarini topib olganmiz sizlar uchun. Layklarni bosib, obuna bo'lib, kommentda bomba qilib tursalar, xudo xohlasa, akalar, ina bola qo'ylar hammasidan chiqadi. Videoni oxiricha ko'ring. Bundaqa suyali qo'ylarni zo'rlar, o'sha yangi obunachimiz Zafar akamizni qo'y fermalariga, xudo xohlasa, birinchi qo'l o'ta arzonlar, bo'lmasam o'sha Zafar akamizni o'zlari. Hormang, Zafar aka, so'msiz, tinchmisiz? Yaxshi, rahmat. Nechi partiya, Zafar aka, bugunga? Azamjon, ikki partiya qo'yimiz bor. Hop. Birinchi partiyasiga 50 bosh. 50 bosh. Bola bola arashan. Hammasidan bor. Bor. Mana, akalar, xudo xohlasa, birinchi partiyamizga yemga tayyor o'sha so'liqni zo'rlardan olamiz deb yurgan akalarimiz shab qo'ying. Mana, akalar, qo'ylar hammasi suyali suyali variantlardan deydi. Buni qarang. Mashalloh. Hammasi yaltir variantlardan deydi. Buni qarang. 50 bosh. 50 bosh. Mana, akalar, 50 bosh o'sha yemga tayyor. Endi bu tomonga o'ynatchi, bu qo'ylar yurishini ko'rib, buni qarang, akalar, suyali suyali. Xudo xohlasa, mana, akalar, shak jonivorlar. Zafar aka, Azamjon, buni nima deydi, hammasini bir joyda sotamizmi ya to'rtta, beshta olamiz? Boshida kelishib olgan yaxshida, kimdir hammasini sotar ekan deb o'ylanib qolish ekanda. Azamjon, hammani puli, cho'nchagi bir xil emas. Shunday. Hammani imkoniyati ko'targancha sotamiz. Imkoniyatga qarab, akalar, nima deydi, bitta olasizmi, to'rtta olasizmi, hammasini olasizmi, telefon qilasiz, akalar, ish bitadi dangal. Xudo xohlasa, o'ychi o'ylaguncha bola tavakkalchi ishini tas bitirib ketib deganda, xudo xohlasa, tas tavakkal qilasiz, сразу olasiz. Xudo xohlasa, akalar, yemga tayyor, haqiqatdan baraka topadigan qo'ydi zo'rlar. Buni qarang, o'zi tulagan variantda. Buni qarang, hammasi tulashni boshlab, o'zi bular tulab bo'pti pashta. Safar aka. Hammasi suyaklik, Azamjon, bular bor-ku, mayda mayda qo'yib pashti yo'q, ishonavering. Hammasi bir xil standart. Suyaklik, men o'zim bolasini ajratib qo'ygan, suti bilan turib tali qo'yiladi. Mana, akalar. Yelini bor. Hammasini bunday yelini bor ekan, lekin mana, akalar, bunday qarang, mana, сразу o'zgarlik, akalar. Yaqinda bola tashlagan bo'lsa, сразу yem beradi, сразу o'zgarlik degan variantlardan deydi. Bu qara, mashalloh. Safar aka, bunday gap deydi, buni nechtadan tuqqan, yoshlarni ham bir aytib o'tib ketaylik. Ay jon, ha, gapiravering, bo'ldi, aytavering. Hop, bular uchinchi tug'ish, Azamjon. Uchinchi tug'ishi, uchtadan tuqqan soliqlar. Ikkinchisi ham bor. Uchinchisi Ikkita, ham bor. uchtadan tuqqan soliqlar. Unaqa bir ishlar to'kilib ketgan unaqa qo'y emas. Xohlasa yana olsa ham bo'laveradi, muammo yo'q. Safar aka, eng asosan kelib tanlab olishadi, yoqqanini olishadi, to'g'rimi? Mana, akalar, ey, hammasini olishing shart emas, kelib yoqqan yoqqanini, 20 ta olasizmi, 10 ta olasizmi, kelib buni unaqa suyaklari. Qarang, bu mana shu qo'ylarga borasiz. 20 kun sen parvarish qilsa bor. Сразу o'zgarlikdi. Buni qarang. Simchun. Yo'q, Mana. gap. Mashalloh. Bolasini qarang. Hey, mana, akalar. Buni qarang. Uni o'z tulagan. Ey, xudo xohlasa, akalar, tavsiya qilaman, bunaqalari o'ta kamdan kam. Suyagiga bitta baho bering, suyaklari katta, yirik soliqlar deydi-yu. Zafar aka, Azamjon. 10 ta oladigan nima deydi, obunachilarimiz ham, 5 ta oladigan obunachilarimiz ham telefon qiladi, chiroyli qilib yo'lda qilib beradi. Xudo xohlasa, ishimiz bitadi. Telefon qilishaveradi. Ishimiz bitadi. Xudo xohlasa, telefon qilishadi, kelib ko'rishsa ham muammo yo'q. Lakasini tashlab beramiz, keyin kelib hammasini cho'k qilib yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, доставка lar bor. Доставка lar bor, akalar, xudo xohlasa, kelib ko'rib, yoqqanini oling, xudo xohlasa, qo'ylarga bitta baho bering. Hammasi suyali suyali variantlardan deydi. Zafar aka, eng asosan bo'ladigan gap narxi deydi-yu, eng asosan. Ha, bo'ladigan martcha gapirasiz, tamom. Bo'ldi. Bu to'g'risi, bu qo'ylar sizni birinchi marta chiqaryapman, Hop. bilasiz. O'shaning uchun bomba qilib berishim kerak. Keyin To'g'rimi? dangal gapiring, bo'ldi, tamom. 3 million so'mdan ketdi bor. Ey, yana ichidan o'ta. So'z to'g'ri, ey. Ha. Bu mayda qo'ymas bular. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsa, akalar, mana 3 milliondan 50 tasi bir joyga. Bir joyga. 10 ta tanlab olaman deyishsa-chi? Kelib Плюс-минус, oz emas, ko'p emas. Yo'q, Qoldirib beraman. O'sha narxda. 3 milliondan tanlab olishsa. Joningiz sog'. Ey akalar. 3 milliondan tanlab oling deyapti. Ayton yana yurgizing, bitta yurgizing mana. Qo'yingda mana akalar. Qo'ylarda Azimjon pastga qarab bir egilib turgan. Mana, bunday e'tibor bering. 3 milliondan tanlab olasan. Optimiga, ey, optimiga hozir akalar xudo xolasa o'tadilar, ey. Hamma yerda optimga, liboy hamma o'tib beradi. Akalar xudo xolasa sizlar oxirigacha ko'rib turing. Bomba qilamiz dedi obunachilar xudo xolasa. Zafar aka o'tamiz, hammasini bir joyda olishadi obunachilar. Bir joyda sotyapman deb bitta narx aytingchi. Kim? Akachi tilini deydi-yu. 3 milliondan. Yo'q, yaxshi aytdingiz, eshiting. Tanlab olsa ham deyapsiz siz. Endi 10 ta zo'rini tanlab olsangiz 10 ta bunaqasiga pasti bo'ladi-yu. Suyagi yaxshi qo'yiladi. Suyagi yaxshi, eshit buni. Bir joyda olishadi-da obunachilar. Hammasi endi sharoit qarab bir joyda sotyapman deb narx aytaverinchi. 50 ming o'tib bersam 50 ming yarashmaydi Zafar aka. Qarab turishingizdan mard bola o'xshayapsiz deydi. Bola deganini gapiraman. bo'ldi. 2 million 900 dan 800 dan. Ey, Zafar aka, eshit uni. 200 mingdan, eldan eshit uni. 3 milliondan kecha ham chiqardim, mana eldan 200 ming arzon bo'lsa, obunachilar haqiqatda otangga rahmat deb like deb tirs tirs. Shunaqa-yu, u qo'ylar bilan buni farqi bor. Endi Men o'zim degan maqtovlish emas, lekin ancha farqi bor. Ishonavering. Farqi bor, eshit uni. Siz O'zingiz ham bilib turibsiz. Sen shu Zafarjondan ko'proq chiqarib tur deydi, qo'ying. Obunachilar kutib turishsin sizni, ishonavering. Yengil 2 million 800 ming mana shu 50 tani bir joyda. Tirs tirs. Obunachilarimiz xursand bo'ladi. O'ta xursand bo'lishadi, ishonavering. Ha joningiz sog' bo'lsin. Akalar nima bo'ldi deydi mana. Ey, 2 million 800 ming aql qo'yinglar mana. 2 million 800 ming so'mdan akalar xudo xolasa optimiga 50 bosh akalar, lekin shoshiling, bunaqasi o'ta kamdan kam noyoblar deydi mana. Buni qarang. Suyali suyali variantlardan so'ragan akalarimizga, gruppalarga podelisalar qilib tarqatib qo'ying, bunaqa noyoblari kamdan kam deydi. Hey jonim, buni qarang. 3,5 million emas. Kim beradi bular? Mana akalar, boshqa yurt bilan solishtiring, 3,5 million anaqa chiqyapti. Xudo xolasa akalar o'ta qulay. 3 million. Mana akalar. Bular olib ketishaversin. Ha, Bir ey. marta emas, Azimjon. 10 ta tanlab olishsa-chi. 10 ta tanlab olsa, Ha, keyin bering. shunga ham 10 ta kelish. tanlab olsa, 100 mingdan ustini berishadi, aytib ketishadi. Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, 10 ta zo'rini tanlab oling. 2 million 900 ming so'mdan tanlab oling deydi. Mo'y qo'ylar qarang akalar. Mashalloh. O'ta arzon, qulay. Mana. Endi yana yana o'g'ri. O qarang, mashalloh. Lekin akalar, optim birinchi qo'l. Shoshiling, xudo xolasa. Telefon qiling, lakasa pakasa tashlab beradilar. Qolgan ma'lumotlar berilmasa, nima deydi? Telefonda beraveradilar. Bemalol undaqa yiltirlari ko'p aka akalar ichida mana. Zafar aka telefon qilishaversin, chiroyli qilib xudo xolasa ag'a. Xudoxolasa ishini bitiramiz, Azimjon. Bemalol. Xudo xolasa hozir ish bityapti. Hammanikini bitirishga harakat qilamiz. Bo'ldi gap, akalar xudo xolasa. Nima deydi? Kelib ko'ramansangiz aka tashlab beradilar. Yo'masam kelgan vaqtingiz yo'qmi 10 ta chiroyli chiroylidan video qilib tashlab yuborsa tashlab beraverasiz. Yo'q, biz 24 soat qoradamiz Azimjon. Mana shu yerda video qilib- ha, video qilib tashlab, hammanikini Bemalol. bitirishga harakat qilamiz. Bo'ldi gap, akalar xudo xolasa. Telefon qiling, kelgan vaqtingiz yo'q bo'lsa 10 ta zo'ridan menga video qilib tashlab berding, tashlab beradilar. Kelishilgan holda dastavkalarni qilib yetkazib beradilar. Dastavkalar qayergacha bo'ladi? Dastavkalar Toshkentgacha besplatno. Vohalarga kelishilgan holda Azimjon. Masalan, Andijon, Farg'ona, Qo'qon. Ha, u yoqlarga besplatno. Andijon, Farg'ona besplatno. Besplatno yetkazib boramiz uyiga. Samarqandlarga qolishsachi. Samarqandlarga bo'ladigan bo'lsa 1 million, yo'lkira bo'lsa 500 ming, 500 ming ular berib yuborishadi. Bo'ldi gap, akalar mana mana shu erkakcha gap bo'ldi deydi. Xudo xolasa shoshiling, bunaqa noyoblari kamdan kam deydi. Yo'masam biz keyingi partiyalar akalar shoshilavering bemalol. Akalar o'sha ona bolani zo'ridan bormi degan akalarimizga mana akalar. Bu qarang ona bolani o'ta noyoblari va bu bolani qarang akalar. Mashalloh. Havas qilib boqamiz degan akalarimizga gruppalarga tarqatib qoldi. Xudo xolasa o'sha o'ta arzon ona bolani tozasi deydi-yu, mana qarang. Mashalloh. To'sing, to'sing o'tib ketadi. Hay jonivorlar akalar, mana qarang. Mana akalar, o'sha ona bolani legendalar deydi-yu. Zafar aka o'ta noyob va o'ta noyoblardan deydi. Mana shu ikkalasi bir soda bo'ladimi? Mana shu ikkalasini yoshi qanaqa Zafar aka? Mana shu shu ushlab turing, mana shu ikkalasini. Bu ikkovi qo'zi bo'ladi. Qo'y, birinchi tug'ishimi? Mana akalar, birinchi tug'ishi yosh. Bu bolaga qarang, bolasiga o'ta ishqozon, oq bashara deydi, mana qarang. Narigisi qora qo'yga qo'shib qo'yilgan. Siz ushlab oling narigini. Mana akalar. Qora qo'yga qo'shilgan, bola olingan, lekin akalar Qora qo'shqorga qo'shilgan ekan, qora tuqqan. qora tug'ibdi, lekin Mana. bu Bolalari nima Zafar aka bo'ladi? hop, bolalari qo'chqor sog'liq. Buni 12 qo'chqormi? Qora. Qora qo'chqor akalar. Unisi sog'liq. Lekin sifatiga bitta baho bering. Sifati o'ta boshqacha. Sifati o'ta bola qo'chqor, uniki sovliq. Yoshlari ikki tishdan bo'ladimi shunda? Tish buzmaganmi hali? Tushang, tushang, tushang. Mana akalar. Mana qo'zi ekan hali, ey. Qo'zi birinchi bola tish buzmabdi lekin, mana qarang. Quloqlari ham Buni o'ta o'zini noyob. bor, uni azamdan kimdirlar 5,5 chiqaryapti, aynan qo'ylar. O'zini? O'zini. Xudo xohlasa akalar, Lekin biz unaqa arzon bo'ladi. Xudo xohlasa arzonroq. Mashalloh akalar, bola qo'chqor ekan lekin. O'ng qo'ydi qarang, o'ta noyob deydi-yu. Zafar aka bo'ldi, ikkalasini necha puldan beramiz? Bola degani. Bola deganimi? Aha. 62 dan. Yo'q, 6 milliondan, to'g'ri, ikisini nima qilasiz? 6 milliondan chiroyli qilib dastakon qilib yetkazib berasiz. Ya ona bak, o'sha zo'rlik uchun aytyapman, 6 milliondan bo'ladi, yengil 12 millionga. Bo'l 100 ming, 100 ming, shu böyle kunam. 100 ming endi eshitib 100 ming yarashmaydi Zafar aka, siz 6 milliondan to'liq qisqasi videoni topib tugatamiz, tamom. Bo'ldi, barak. Ey joningiz sog' bo'lsin dedi akalar, mana. Shoshiling dedi. Mana qarang. Mana. Ona bolasidan so'ragan akalarimiz, mana qarang emishini. Bolasi qo'chqor. Bola qo'chqor. Ha, 15 kunlik bo'ldi. Mana akalar 15 kunlik bola qo'chqor shay jonivor mana akalar. Xudo xohlasa akalar bu o'ta noyob, narxi ham o'ta o'zgacha bo'ladi gap turadilar. Mana shumi o'ta arzoni Ha, arzon 8 ta bo'ladi azamjon. 8 ta lekin akalar. Mana, Mana bu qara. Bola qo'chqor. Bola qo'chqor. Bo'ldi Zafar aka narxi. Keyin Narxi bitta marta gapiring tamom. Hali videoni cho'zamiz. O'zingiz ham o'zingiz ham hayron qoldirib. Hayron qoldirib yuboramiz tamom. 4 millionga olish olsin azamjon. Joningiz sog' bo'lsin akalar. Mana 4 millionga ham ona bola bormi degan ekanmiz. Mana akalar 4 millionga ona bola. Bolasi qo'chqor. O'ta arzon bo'lib ketdi degan ekanlarimiz. Xudo xohlasa o'ta arzon qilib. Inasini ham qarang, o'ta yaltir deydi bola qo'chqor. Dalada yurgan qo'ylar bular, dalada. Yem-pem ko'rmagan. Yem ko'rmagan, umuman. Mana akalar, yem-pem ko'rmagan, dalada yurgan, lekin qo'y inasiga baho bering, yiltir deydi. Xudo xohlasa chiroyli qilib dastlabkina qilib yetkazib beradilar. Bemalol aloqa chiqasiz, xudo xohlasa qo'ydi qara. Mashalloh. Dastlabkilar, dastlabkilar besplatno. Telefon qilishaversin. Mana. Yeb ichishiga baho bering qo'ylar akalar mana qarang. O'ta kombayn deydi. Qarovsiz xolos qo'ylar. Qarov soladi. Mana akalar xudo xohlasa buni qo'yib bolasi ish qozon qarang, quloqlarini qarang. Xudo xohlasa telefon qiling bemalol chiroyli qilib ishlarni bitadi. Bugunga shularimiz Zafar aka. Bugunga mana shu azamjon. Bo'ldi gap akalar bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom. Ham bor bu zot boblar deganda akalar mana o'sha zotga qo'ydi legendalar. Deyman qarang, turuga bittadan laykni bosib qo'yasiz. Aptaqda yaltiraydigan quloqlariga baho bering. Tushlariga baho bering deydi qo'ydi qarang. Mashalloh akalar. Zafar aka o'ta noyob bu ha. Вообще azamjon. O'ta noyoblardan so'ragan akalarimizga kelgan joy deydi. O'sha Arashan deganda mana akalar Arashanni qo'ydi mana o'ndaqalar dumbalar tikka o'sha zotga arziydigan qo'ylardi, zo'rlar deydi. Qo'chqormi sog'liqmi Zafar aka bular? Ikkitasi qo'chqor azamjon. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Ikkita sog'liq. Mana akalar, ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq tozalar deb mana undaqalarni aytadi, mana qara. Mashalloh. Necha oylik Zafar aka mana shular? Ular 6 oylik. 6 oylik atrofidagi qo'zilar akalar mana qara. Легендарный variantda o'sha dollarli qo'ylar bugun haqiqatdan arzon bo'lib so'mda chiqadigan variantlardan dedi-yu. Zafar aka bo'ldi, to'rov bir joyda yengil. Bo'ldi. Marta video cho'zib bola deganini gapirim. Bola degani Marta. Ha. 3,5 ga ketaversin bir joyga. Yo'q, Zafar aka. 3,5. Bola deganini aytdim. 3,5 dan emas. O'zi balanddan azamjon o'zi. Yo, jicha o'tasiz. To'g'ri, bunday qo'ydi, narxi past ham bo'lmaydi, eshitib turing. Narxi baland, o'zi obunachilarimiz ham ko'rganda Bilishadi. Yo'q, eshitib turing, sizda past olib kelsinchi. Bitta gapiring. Marta gapiring, tamom. Ketdi to'g'ri. Bo'ldi, tamom. Bo'ldi, 3 milliondan bir joyga ketdi. Joningiz sog' bo'lsin, akalar shoshiling. Ikkita qo'chqorni olaman deyishsa-chi. Ikkita qo'chqorni olaman deyishadigan bo'lsa, ozgina plyusini qilib beramiz. Dastlabkilarni qilib yetkazib berasiz. Joningiz sog' bo'lsin. To'sing, to'sing, bu tomonga haydab olib bitta ko'rishing. Yuruvini ko'radilar deydi. Mana akalar xudo xolsa bemalol aloqa chiqing, qo'ying unaqa tozalar deydi. Emasam biz keyingi partiyalar tomon.